to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida o'zbekiston hududida turkiston mintaqasi o'sha paytda turkiston mintaqasida judayam katta bir yirik siyosiy ijtimoiy iqtisodiy va madaniy sohalarni qamrab olgan harakat shakllandi bugun biz bu harakatni jadidchilik harakati sifatida baholaymiz jadidchilik sifatida ta'rif beramiz lekin bu bugungi tarix sahifalarida berilgan nom lekin o'sha davr nuqtai nazaridan o'sha davr manbalarini o'rganilsa bu davrda faoliyat yuritgan bu harakatni boshlab bergan ziyolilarimiz millat 'odilarini taraqqiyparvarlar yoki o'zlarini millat fidoyilari deb atashganini ko'rishimiz mumkin lekin har qanday ta'rif bersak ham har qanday so'zni qo'llasak ham uni ma'nosi har doim ijobiy tarafga ketadi ijobiy tarafni anglatadi ijobiy ma'noni anglatadi shu nuqtai nazardan jachilik harakatini umumiy ma'noda bu o'z o'zidan yuzaga kelib qolmagan harakat sifatida baholash kerak bu yuzaga keltirgan omillarni o'sha davr tarixiy sharoitlarni imkoniyatlarini anglamasdan turib bu harakatni vujudga kelishini va faoliyatini yetarlicha baholab uh, ham bo'lmaydi yetarlicha tasavvur qilib ham bo'lmaydi va buni hozirga qadar mana shu sohada tadqiqotlar amalga oshirib kelinyapti uh, o'tkazilyapti va yangi yangi ma'lumotlar xulosalar bilan tarix fan boyib boryapti shularni hammasini qiyosiy tahlil qilgan holatda aytishimiz mumkinki jadidchilik fenomenida sharq va g'arb dunyoqarashi tafakkurini aks ettiradigan bir bilim tushuncha tafakkur yotadi jadichilikni fenomenida buni shu paytga qadar shu sohani o'rgangan katta katta olimlarimiz ham va bugungi kunda shu sohaga qadam qo'yayotgan yoshlarimiz ham tarixiy haqiqat sifatida qabul qiladi chunki bu dalillar bilan isbotlangan va shu nuqtai nazardan jadidchilik harakatini yuzaga kelishida ichki va tashqi omillarni alohida roli bor man urg'uni ko'proq ichki omilga qaratgan bo'lardim ya'ni ichki omil o'sha paytda jadidchilikni yuzaga kelishida eng katta ta'sir o'tkazgan ichki omil bu rossiya imperiyasi turkistondagi mustamnakachilik siyosati hisoblanardi biz rossiya imperiyasi tarkibidan tarkibida bosqinchilik yo'li bilan kiritilganimizdan keyin shundoq ham turkiston xalqlari siyosiy huquqdan mahrum qilindi ular boshqaruvni ha nomiga quyi boshqaruvga quyilardi lekin saylov tizimi qo'shtirnoq ichida orqali lekin kimlar o'sha boshqaruvdagi mahallami u bir kichkinagina qishloqni boshlig'i bo'ladimi oqsoqoli bo'ladimi lekin ular ham oldindan yuqoridagi rus ma'murlari tomonidan e, belgilab beriladi shu nuqtai nazardan aholimiz avvalambor siyosiy huquqlardan to'laligicha mahrum bo'ldi bu qaramlik sharoiti tushunamiz lekin e, siyosiy huquqlar bilan birgalikda Uh, iqtisodiy jihatdan farovon edi zavodlar olib keldi fabrikalar olib keldi boshqa uh, deyiladi lekin uh, bu iqtisodiy farovonlik turkiston xalqiga hech narsa bermagan turkiston xalqi u zavod fabrikalardan ham u temir yo'ldan ham iqtisodiy jihatdan hech qanday manfaat ko'rmagan edi oldingi uh, iqtisodiy holat qanday bo'lsa mustamlika davrida ham o'zgarmasdan uh, aksincha uh, yanada qashshoqlashgan holatda ishsizlar soni yanada ko'paygan holatda yashardi huquqsiz iqtisodiy jihatdan huquqsiz holatda yashardi man bir manmba bilan tanishish jarayonida iqtisodiy jihatdan kamsitilganni va ijtimoiy jihatdan kamsitilganini aks ettiruvchi bir manma bor bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yil sadoyi turkiston gazetasida tatar ziyolilaridan nushron yovishev degan taraqqiyparvar maorifparvar pedagog ham tarixchi olimning turkistonga qilgan sayohati tavsiflari ketadi u bir risolacha shaklida to'plam holida agar jamlanadigan bo'lsa o'shanda bir quyidagi ma'lumotni beradi mani yo'lim namangandan qo'qonga temir poyezdda borishim kerak edi va men namanganda bilet oldim qo'qonga borish uchun vagonga poyezd yuradigan paytda vokzalga yetib keldim bekatga yetib keldim temir yo'l bekatiga va vagonlardan biriga chiqib o'tirib oldim keyin yonimga bir rus keldi u o'tirdi va menga qarab meni egnimda o'sha paytda bizni xalqimizda odatiy kiyimi ya'ni cho'poni boshida o'sha o'zini bosh milliy bosh kiyimimizga o'xshagan kiyimi kiyib yurgan oyog'iga charm etik kiyib olgan ko'rinishini ko'rib haligi rus menga qarab aytdiki san nimaga bu vagonga chiqding bu seni vagoning emas bu vagon bu yevropaliklar ajratilgan vagon hozir agar konduktor ko'rib qolsa seni bu yerda urib qamchilab chiqarib yuboradi keyin haligi rus maslahatiga kirdimda man kiyimlarimni almashtirdim <Sessizlik> yevropacha kiyim ya'ni ruslarni kiyimini kiydim keyin xuddi shu oradan şu biroz vaqt o'tdi yonimizga yana yani, bir turkistonlik keldi ya'ni turkistonda yashayotgan oddiy aholini nazarida tutgan ruslarni tili bilan aytgan mahalliy xalq e, e, keldi va u yonimga o'tirdi uni kiyimi yo'q edi lekin u rus unga hech narsa demadi e, konduktor shu orada tekshirishga kirdi va uni urib urib qamchi bilan chiqarib yubordi keyin bildimki o'sha paytda vagonlar ikki xil rangga bo'yalar ekan qizil va yashil vagonlarga bo'yalar ekan haligi yashil vagonlarda tiqilinch sharoiti og'ir vagonlar bu turkistonlik oddiy aholi uchun yerlik aholi uchun mo'ljallangan narigi qizili erkin vagonlar bu yevropalik bu yerdagi aholi uchun ya'ni ko'chmanchi ruslar uchun mo'ljallangan degan ma'nodagi ma'lumotlarni beradi bu ma'lumot o'zi ham o'sha davrda turkistonlik aholi nafaqat siyosiy iqtisodiy jihatdan hatto ijtimoiy jihatdan ham diskriminatsiyaga uchratilgan holatda yashaganligini ko'rishimiz mumkin birinchidan ana shunday siyosatni millatimizni uyg'oq qalblari uyg'oq fikrlilari ko'rib tushundi angladi va bunga barham berish kerak degan fikrga keldi jadidlar ana shunday e, g'oyaviy jihatdan uyg'ongan yangi avlod vakillaridan yetishib chiqqan o'sha davr harakatniga e, turtki bergan kuchli bir tashqi omil bor bu o'sha davrda butun rossiya imperiyasi tarkibidagi musulmon xalqlarida va qolaversa sharq xalqlarida boshlangan e, taraqqiyparvarlik g'oyalarining yoyilishi ya'ni xalqaro kontekstda oladigan bo'lsak xalqaro miqyosda oladigan bo'lsak butun mustamlika qilingan sharq xalqlaridi ham g'oyaviy jihatdan biz nega mustamlakaga tushib qoldik degan savolni berib unga takliflarni ya'ni muammodan chiqib ketish takliflarini bergan harakatlar shakllangan biz bugun biz ularni uh, yetuk vakillarini bilamiz jamoliddin al afg'oniy afg'onistonda tug'ilgan lekin misrda islohotchilik g'oyalarni ko'tarib chiqqan nega misr qaram bo'lib qoldi nega mustamlakaga tushib qoldi yoki bo'lmasam turkiyada yangi usmoniylar yosh turklar harakatlarini ko'rishimiz mumkin afg'onistonda afg'onlar harakati eronda va hokazo ya'ni xalqaro miqyosda ham xuddi shunday harakat boshlangan edi bu turkistondagi janchilik harakatiga o'zini ta'sirini o'tkazmasdan qolmas edi chunki biz bilamiz o'n to'qqizinchi asr oxirgi yigirmaanchi asr boshlarida matbuotni gullab yashnash davri yangi shakllangan axborot ah oqimlari e, kuchaygan va ma'lumot olish oldingiga nisbatan tezlashgan bir davr edi dunyo yangiliklardan boxabar bo'lish imkoniyatiga ega bo'lingan bir davr edi turkistonlik yoshlar aynan yoshlar yangilikka intiluvchan qatlam e, bu yangiliklarni ko'rdi bildi sezdi o'qidi Uh, qolaversa sayohat qildi sharq o'lkalariga turkiyaga makkaga madinaga misr u yerdagi jarayonlarni o'zini ko'zi bilan ko'rdi va uh, shubhasiz ismoil gasperli bey g'oyalari rossiya imperiyasi tarkibidagi musulmonlarga juda judayam kuchli ta'sir o'tkazdi o'sha tarjimon gazetasi harakat shuni asosida shakllandi endi uh, bu harakatni boshlang'ish nuqtasi vadid mahmud bu ham jadid o'sha yigirmanchi asr boshlarida uh, samarqandda Uh, yashab o'tgan uh, ilk ijad maktabini o'quvchilaridan bo'lgan va keyinchalik o'zi ham shu sohada faoliyat yuritgan uh, jadid olimi bir iborasi bor jadidchilik bu millatni xalqni uh, millatni taraqqiyotga eltishni maqsad qilgan jarayon sifatida boshlandi shuning uchun uni asosida avvalo ma'rifat yotdi deydi ma'rifat ma'rifatparvarlik yotdi ha ular yangi usul maktablari bilan harakatni boshlashdi e, va nega aynan e, maktabga e'tibor qaratildi boshqa sohalarga ham e'tibor qaratilgan lekin nega boshlang'ich nuqtada maktabga e'tibor qaratildi chunki xalqni ya'ni ommaviy tarzda yalpi tarzda fikrini ochadigan muassasalarni eng birinchisi bu maktab edi uyg'otish uchun eng kuchli ta'sir o'tkazuvchi vosita bu maktab edi e, yoki bo'lmasam soddaroq qilsak ularga yangi fikrlar bilan qurollangan kadr kerak edi o'sha millatni taraqqiyotga olib chiqa oladigan va millatni mustaqillikka olib chiqa oladigan kadr kerak edi va bu kadrlarni tayyorlashni eng oddiy yo'li va ommaviy yo'li bu maktab edi e, yangi usul maktablari yoki jadid maktablari shuni asosida vujudga keldi ha ungacha ham maktabimiz bor edi misol uchun agar ko'pchilik aytadi jadid maktablarini ya'ni eski yondashuv sovet yondashuvida fikrlaydiganlar jadd maktablarini yaxshi foydali jihatlari bu zamonaviy parta doska bilan ta'minlanganligi yoki yangi metodni yangi usulni qo'llaganligi pedagog jihatdan deyiladi ha bu fikrlarda ma'lum bir jon bor lekin jadid maktablarigacha ham bu var, kib, gəd, rus ketishlar avvalambor o'zlarinig ehtiyojlaridan kelib chiqib o'z maqsadlari yo'lida tashkil qilgan rus tuzem ya'ni rus maktablari desak ham bo'ladi turkistonlik yerlik xalq bolalari uchun ruslashtirish maqsadida ochgan maktablarda ham xuddi shunday narsalar bor edi ular ertaroq vujudga keltirilgandi parta doska yoki stul stul yangi metod tovush usuli orqali berish masalalari lekin xalq ularga bormadi xalq bolalarni u yerda o'qitmadi nega chunki u yerda milliy ruh bo'lmagan milliy ruh bo'lmagan man yorqin ismli ilk jad maktab munavvar qorini jad maktabida o'qigan keyinchalik germaniyaga o'qishga aynan shu jadli tarafidan va uh, uh, u yerdan qaytib kelaman desa qatag'onga uchrashini bilib chunki germaniyada o'qigan kursdoshlari o'zbekistonga qaytgandan keyin sovet davrida qatg'onga uchrab ketganini ko'rdi bildi va qaytmagan turkiyaga borib o'sha yerda faniga ulkan hissa qo'shgan olimni xotiralari bor xotiralar bilan tanishganimda u yozadi men toshkentda uh, bir ming to'qqiz yuz ikkinchi yil tug'ilganman akam obidxon obidxon ismli akasi bo'lgan e, tijoratchi e, savdogar o'sha paytda e, meni e, yangicha bir bilimlarga yangicha bir dunyoqarashga ega inson bo'lishimni xohladi lekin rus tuzida maktablariga bermadi o'sha paytda toshkentda yangi ochila boshlangan jad maktablariga havasi yuqori edi uni va meni avvalgi munavvar qorini shogirdi sifatida ish boshlagan eshonxo'ja xoniy degan yana bir yirik jad muallimi bor o'sha dar toshkentni eshonxo'ja xoniyni maktabiga o'qishga berdi men boshlang'ich sinfni u yerda chiqardim keyin munavvar qorida o'rta ta'limni maktabida o'rta ta'limni davom ettirdim bizni maktabjad maktablarimizni farqi shunda ediki birinchidan deydi u yerda biz o'z tilimizda dars o'tardik ya'ni ona tilida o'zbek tili ona tilida dars beriladi e, ikkinchidan deydi berilayotgan ma'lumotlar bizni milliy ruhiyatimizga mos edi ularni o'quv dasturi turkistonni milliy ruhiyatiga mos edi biz u eng rivojlanib ketgan finlyandiyani olamizmi amerikani olamizmi yoki rossiya yoki boshqa mamlakatlarni ilg'or tajribasini o'rganishimiz mumkin lekin unda undagi mavjud bo'lmagan narsa milliy ruh mavjud bo'lmaganligi oqibatida u narsalar bizda unchalik yaxshi samara bermasligi mumkin a rus tizi maktabi xuddi shunaqa jarayon sifatida kecishdi eshonxo'jaxoniy bizga e, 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 ilm nafiya degan dars qo'yardi da, hozirgi kunda ta'bir bilan aytganimizda tarbiya degan va unda bizni kim bo'lishimiz bizni oldimizga qo'yilgan maqsadlar vatanimizga oilamizga ota onamizga xizmat qilishimiz yangi g'oyarni olishimiz taraqqiyotga intilishimiz kerakligi haqidagi foydali suhbatlarni uyushtirib turardi haftada bir soatda o'sha maktabda degan bir fikrlarni bildiradi demak shundan xulosa qilinadigan bo'lsa jad maktablari e, yigirmanchi asr boshlarida faoliyatini boshladi e, va undagi milliy ruh tez orada butun aholi qatlamini qamrab oldi toshkentda uch e, to'rtta bo'lgan bo'lsa bir ming to'qqiz yuz o'n birinchiya'n oradan o'n yil o'tganda toshkentdagi maktablarni sonini o'zi o'ttiztaga yaqinlashib qolgan yangi usul ya'ni jat maktablarni o'zi o'ttiztaga yaqinlashib qolgan edi qolaversa yangi usul maktablarini tez rivojini ta'minlab bergan ikkinchi bir uchinchi bir omil ya'ni birinchisi til ikkinchisi milliy ruh uchinchisi uchinchi bir omil bu o'quv dasturi edi ya'ni o'quv dasturi darsliklar bolaning yoshiga tabiatiga shu qadar moslashtirib ishlab chiqilgan ediki uni eski usul maktablarida bolalar o'n yil o'n ikki yilda savod chiqarsa ularni ishlab chiqib eski usul dasturlari bo'yicha yangi usul e, maktabidagi dasturga ko'ra ular e, o'n o'n ikki yillik ta'limni uch yil to'rt yilda nihoyasiga yetkazardi o'quv dasturi yengil edi shu qadar yengil ishlab chiqilgandi bu bolani o'sha davrdagi yoshi e, va psixologiyasini e'tiborga olinganligidan dalolat beradi va to'rtinchi bir e, e, yutug'i o'sha paytda ilk e, milliy darsliklar tizimimizni yaratilishiga ham e, asos bo'lib qoladi bu, bu yangi usul maktablari ha yangi usul maktablarni e, rivojlanib ketish oson bo'lmadi buni obyektiv subyektiv sabablari bor e, birinchi o'rinda e, bu hamma muallimlarimiz mə, ham iqtidor egasi emas edi ya'ni jadid maktabiga havasmand kishilar ham maktab ochishganliklari bor bu nuqtai nazardan ham baho berish kerak va eng ko'p tazyiqlar bu shubhasiz hukumat ya'ni rossiya mustamlakach hukumat tarafidan bo'lardi chunki bular juda ham yaxshi tushunib yetishdi bu maktablar shunchaki taraqqiyotga xizmat qilish uchun emas yoki bo'lmasam aholini yangi bilimlar berish uchun emas balki bu o'lkani ozodlikka olib chiqish uchun ochilayotganligini ular ham yaxshi sezib borishdi shuning uchun bir ming to'qqiz yuz yettinchi yild tashkil qilingan axranka deyiladi ya'ni turkiston muhofaza qo'riqlov bo'limi o'sha davrda охранка deyiladi u xodimlar xadimla, охрaнкa xodimlari tomonidan doimo kimlar yangi usul maktab ochyapti u yerda nimalar o'qitilyapti kimlar farzandini u yerga bergan u qanaqa g'oyani singdiryapti degan o'rganish ishlari olib borib turilgan va o'rganish ishlari asosida doimo ularni faoliyatiga to'sqinlik qiluvchi ya'ni ochiqdan ochiq açı taqiqlay olishmagan ochiqdan ochiq açı yopib qo'yisha olishmagan lekin faoliyatini sekinlashtiruvchi yoki faoliyatini cheklovchi tartiblarni qoidalarni o'rnatib olishgan va mana misol uchun dastlab jad maktablarda qirimdan yoki orenburgda ufada nashr qilingan darsliklardan foydalanib turilgan ma'lum bir dunyoviy fanlarni o'rgatishdi keyin o'zimizni milliy darsliklar yaratilgunga qadar ana shu darsliklarni cheklab qo'yishdi ya'ni shu yerda nashr qilinadi shu yerda nashr qilingan bo'lishi shart degan cheklov kiritib qo'yishdi bo'lmasa yani, maktabni yopishga asos bo'lgan ikkinchisi binoying bu ıı, sanitariya jihatdan bolalarni salomatligi to'g'ri kelmaydi degan vaj bilan yopib qo'yish lekin hech qachon davlat tomonidan ula qo'llab quvvatlanmasdi ular xususiy tashabbus bilan ochilgan o'zini mablag'iga va albatta xalqni qo'llab quvvatlashigani o'quvchilarni ota onalarni qo'llab quvvatlaydigan moddiy rag'bat hisobiga faoliyat yuritardi shunday sharoitda ham ular to'xtab qolgani yo'q munavvar munavvaro aytganda chorax ran kesi bir maktabimiz yopsa boshqasini ochdik bir xayriya jamiyatimiz yopsa boshqasini ochdik deb doimo kurashdan to'xtashmaydi biz shuning uchun ham bu ularni madh etyapmiz shuning uchun ham bu ularga e'tibor qaratyapmiz ular kurashishdan hech qachon tolishmadi har qanaqa to'siq bo'lsada qayta qayta va yana qayta o'z oldlariga qo'ygan maqsad bo'ldeb kurashishdan tolishgani yo'q va moddiy jihatdan maktablarni moddiy jihatdan ta'minoti o'sha davrdagi jadidlarni xususan toshkentlik jadidlar misolida ko'riladi bu xayriya uyushmasini tuzishga sabab bo'lib qoladi va bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda ilk marotaba turkistondai xayriya jamiyatini tuzish tashabbusi ko'tarildi chunki o'sha bir ming to'qqiz yuz oltinchi yili ko'kaldosh madrasasida katta bir yig'in bo'ladi dumaga toshkent shahar dumasiga saylov munosabati bilan va o'sha dumada toshkentni ko'zga ko'ringan boylari ya'ni gapi o'tadigan tadbirkorlari va ulamolari ulamo so'zini diniy fonda tushunmaslik kerak o'sha davr nuqtai nazaridan kontekstda olinadigan bo'lsa ulamo bu olim olim o'sha davr nuqtai nazaridan ulamolari kelishib taraqqiyparvarlari kelishib bir jamiyat e, xayriya ochsak e, va uni bir nizomini ishlab chiqsak va buni rasmiy jihatdan e, hukumatga bersakda general gubernator tasdiqlab bersa bir xalqimizni e, ijtimoiy jihatdan qo'llab quvvatlashga mana e, nochor qatlamdagi aholimiz bolalarni ta'lim olishiga e, ko'maklashgan bo'lardik degan maslahatni qilishadi bu haqida xurshid gazetasida yetarlicha ma'lumotlar bor bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilgi sonida va besh kishilik hayat shakllantiriladi toshkentni yirik vakillaridan va Və besh kishilik hayatdan nizomni ishlab chiqib hukumatga tasdiqlashish tasdiqlatish vazifasi yuklatiladi lekin negadir bu ishlar bajarilmasdan qolib ketadi bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilga ko'tarilgan tashabbus qolib ketadi sababi bir ming to'qqiz yuz besh yettinchi yillar oralig'ida nisbatan siyosiy erkinliklar berilganini chunki biz bilamiz bir ming to'qqiz yuz beshinchi rossiyada inqilob yuz beradi va mutlaq monarxiya tizimini yemirish jarayoni boshlanadi lekin bir ming to'qqiz yuz yettinchi yil ikkinchi davlat dumasi tarqatilib uchinchi davlat dumasi shakllangandan keyin yana qaytadan qat'iy siyosiy nazoratli kuchaytiriladi jarayonda balki bu holatga mustamma ketishlar yo'l berishmagan degan taxminlar bor lekin bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yilda jamiyat xayriyani tuzishga ruxsat beriladi bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yil o'n ikkinchi may sanasida toshkentda munavvar qori abdurashidxonov bashrulla xo'jayev o'sha eshonxo'ja dodhoq kabi toshkentni ko'ziga ko'ringan yoshlarini tashabbusi bilan bu jamiyat rasmiy ravishda tuzildi jamiyatni maqsadi sifatida aholini moddiy jihatdan qo'llab quvvatlash kasalxonalar ambulatoriyalar ochish nochor aholi qatlam farzandlarini o'quvchilarni maktabda o'qish uchun moddiy jihatdan stipendiyalar bilan mablag'lar bilan ta'minlash kabi e, vazifalarni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi va bu jamiyatni faoliyati bizga bir ming e, to'qqiz yuz o'n uchinchi yilga qadar ma'lum undan keyin ham faoliyat yuritgan lekin o'n uchinchi yilga qadar bu dalillar bilan ma'lum har yillik hisoboti e, qancha mablag' to'pladi qancha mablag' tushdi va uni qayerga sarfladi mablag'ni ko'paytirish uchun qanday choralar qo'lladi bu masalalar e, batafsil o'sha davrdagi davriy matbuot -mat materiallarida berib boriladi va eng faoliyati cho'qqiga chiqqan bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yilda jamiyat xayriyani mablag'i o'n ming rublga yetadi endi buni qiyos iqtisodiy jihatdan qiyosi to'g'ri bo'lmasa ham keltirishimiz mumkin bir kilo go'shtni narxi o'n besh tiyin edi o'n besh tiyin ha o'n ming rubl u qadar katta pul emas edi lekin o'n ming rublga o'sha davrda besh ming olti ming o'quvchini o'qitish mumkin edi besh ming olti ming o'quvchini bemalol xususiy maktabda ya'ni jad maktablarda o'qitish imkoniyatini berardi ayni paytd bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yili darsliklarni təminatın, ham ta'minoti bu o'z o'zidan bo'lmaydi uni ham ta'minoti moddiy jihatga borib taqaladi chunki texnik ishlari bor chop qilish ishlari bor sotish yoki bo'lmasam shu nuqtai nazardan darsliklarni ta'minotini moddiy ta'minotni ham yo'lga qo'yish uchun aynan yuqoridagi jamiyat hayriya tarkibidagi yoshlar umid kitobchilik ma'rifatchilik o'rtoqlik shirkatini tuzishadi va butun turkiston shaharlari bo'ylab o'sha maktab darsliklarini shu bilan birgalikda xalqimizni boshqa qatlamiga ham fikrni ochuvchi boshqa turk rus yevropa tillaridagi kitoblarni tarjima qilib ham kitob savdosi bilan shug'ullanish ham maktablarni darsliklar bilan ta'minlashni o'z oldiga maqsad qilib oladi bularni hammasini tepasida jadlarimiz edi va xalqqa ta'sir o'tkazuvchi yana bir vosita sifatida shu jamiyat hayriyani ichida bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yili abdulla avloniy boschiligidagi bir guruh yoshlar turon teatr truppasini shakllantirishadi bu ham xalqni fikrini ochuvchi yana bir qanot edi ya'ni bosh shahobcha jamiyat xayriya bo'ldi ha uni go'yoki tashqi tomondan qarasangiz bu oddiy ijtimoiy xayriya jamiyati lekin bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yili toshkent shahar boshlig'ini nikolay ostromovdan o'sha paytdagi toshkent o'qituvchilar seminariyasini boshlig'i ham butun turkistondagi rus marif tizimini rus tuzi tızı mrf tizimini muassasasi biz soddaroq qilib aytsak bizga madaniyat yoyish uchun kelgan qo'shnilar ichidagi shaxsdan fikrini so'raydi shunaqa toshkentda musulmon hayriyat jamiyati ochilibdi san buni haqida qanaqa fikr berasan degan yani, arxiv hujjatlarda bor bu milliy arxiv hujjatlarda ha nizomda ko'rsatilgan ishlarni qiladi lekin buni doimo nazorat qilib borish kerak mani kuzatishlarimga ko'ra u nizomdan tashqari ishlarni ham qilyapti nizomda yozmagan ishlari bilan ham shug'ullanyapti degan ma'lumotlarni berib o'tadi demak nizomda yozilmagan ishlari biz tushunishimiz mumkin o'sha şey siyosiy tadbirlarni taxmin qilishimiz mumkin shuning uchun kuzatib borish kerak degan fikrni bergan va doimo kuzatilgan o'n uchinchi yilga kelganda bu xayriya jamiyati alohida bir maxsus binosi ham bo'lgan gazetada bu haqida ma'lumotlar bor u bino bo'shab qoldi negadir uch to'rt oydan beri bu yerda hech kim ko'rinmaydi degan maqola chiqadi shu u jamiyat haqidagi eng oxirgi maqola bo'ladi lekin u jamiyat to'xtamagan u jamiyat yashagan o'n yettinchi yilga qadar o'n oltinchi yilda turon siyosiy kuchga aylangan teatr trurppasida siyosiy kuchga aylangan keyin uni negizida boshqa siyosiy tashkilotlar shakllanadi o'n yettinchi yil fevral inqilobidan keyin bilsak bizni xalqimizda aynan shu jaddan tashabbus bilan siyosiy harakat kuchayib ketadi lekin u birdaniga siyosiy harakat bo'lishi mumkin emas uni zameni tayyorlab kelingan bo'lishi kerak chunki aholi birdaniga siyosiy tashvos birdaniga uyushib olmaydi lekin e'tibor bersangiz bir ming to'qqiz yuz yettinchi yil yigirma yittinchi fevralda rossiya monarxiya tuzumi quladi maqi hukumati keldi qo'sh hokimiyatchilik va xuddi shunday siyosiy vaziyat turkistonga ma'lum bir imkoniyatni yaratib berdi qisqa muddatga va martda o'n to'rtinchi marta sho'roy islomiya tuzildi munavvar qori yetakchiligida boshchiligimd hamma joyda uyushdi yagona maqsad dastur va hokazo hokazoos shu nuqtai nazarda jamiyatlar tarixini o'rganish bu jadidlarimizga yana bir boshqacha rakursda qarash imkonini beradi ularni uh, faoliyatini faqat ma'rifat bilan cheklab qo'ymaslik kerakligini ularni faoliyati uh, ha iqtisodiy faoliyat ham bor iqtisod jamiyati ham bor bu masala ham uh, alohida ahamiyatga uh, ega bir ming to'qqiz yuz o'n beshinchi yilda iqtisod jamiyatini ham tuzishyapti maqsadi aholiga uh, uh, baliqchilik parrandachilik asalarichilik bog'dorchilik kabi sohadagi bilimlarni o'rgatish va yangi texnologiyalar bilan tanishtirish bo'ladi uh, faoliyatini shu uh, nuqtai nazardan cheklamaslik kerak ular ma'rifat bilan boshladi lekin ma'rifat asta sekin ijtimoiy muammolarni hal qiluvchi ahamiyat darajasida ko'tarildi keyin iqtisodiy masalani qamrab oldi va og'ir provard siyosatga o'tdi siyosiy jarayonga o'tdi va muxtoriyat qurilishi bilan yakunlandi lekin biz bilamiz muxtoriyat juda qisqa umr ko'rgan sovetlar uni yakunlashga